Aya, iftorga bugun nima pishirib berasiz? Tovda yuzi bor, qazin bo'ladi. Tov go'shtdan chiroq bor. Tov go'shti bo'lsin. Bugun bir grelli ekan u. Saxovatmi? Saxovatdan pishiramiz-da u. Endi nima pishiramiz? Yuvaga bugun iftorligiga tov go'sht pishiramiz. Grill qilamizmi? Chesnok, o'simlik yog'i, qatiq, tomat, tuz, o'zingizga yoqadigan ziravorlar. Albatta halol. Ko'rinchi zo'r pishdi. Sangina qarang. Bu ajoyib lolada pishib. Bu. Zo'r chiqdi. Oh. Qisqa zo'r. Oh, chamo.
iftor vaqti bo'lib qoldi. Ketdik endi. Aya. Tartib ko'ringlar chiqani. Inshaalloh rahmat bo'ladi. Men sizga. Men ke eng birinchi. Pullaringiz ham tovuq ham yaxshi tovuq ekan yo'q. Bo'sha quruqmi? Achchiq ko'rasmisiz?